Alaykum, do'stlar. Farruh jeramizni chorvasiga keldik. Farruhning mollari. Mana shu buqqacha sotiladi. 27 million deyaptilar Farruhda. Turishlari. To'sh. Mana bu yana bitta Farruhni simental bor. 40 million baho aytilyapti. Oladigan ish o'zlari bilsa 6 oylik bo'g'iz. Aloqaga chiqasizlar o'zimga. Mana buqalarim. Buqa ham u daridan-da, demonasidan. Mana o'zimni oladi vaqtiga bu kishi buni. O'zim sotaman deyapti. Ikkalasini farqini. Simental unga nisbatan 1,5 qarish baland. Чистый simental stakan yo'q. 6 oylik bo'g'iz sotiladi.